Nimaga qamamoqchisizlar? Qo'ylar qatdi. Qo'ylar voy shu fermerda surugida yuribdi. Egalar ko'rib kelyapti. Qo'ylar joyida, lekin siz qamaymaysiz. Qamay, u bermayman qo'ydi, deyapti. Inanga kirib ketasan deydi. Onang palon qilay deydi, urdi. Sizga 1 yil davomida maosh oldingizmi? Olganmi? 1 yil davomida oylik emas, oylik. Prokurorga borsam arzon, prokuratura bordim. Arzon qarovul olib qoldi. Hamma arza kelib turib uchastkovaga tushay ekan, uchastkovay o'z sotilib bo'lgan ekan. Bu yerda somsa edan, orada shashlik edik, menda pul yo'q, deb bergan. Inangga kirib ketasan, endi kelding mana, haqorat so'z qilib, aybim kambag'allik, maki. Qo'yini yo'qolgani tasdiqlandimi? Yo'qolgan yo'q, aka, shu suruvda ko'rib kelyapti qo'yini. Yo'q dedi, sen to'lamaysan, bitta ikkita kamiga men javob beraman deb jiyanni 300 ning ishda qo'yini qo'shib berdi. Ota Murod, qamati va qamoqda o'ldirib beramiz dedi. Lekin mana bolalarim kim bo'lgan? Ovozi o'tmasa uyimda bir qoshiq un yo'q. Fermerga borib ishlasangiz, ish haqingiz bermaydi. Uni savorsangiz, u qiladi. Demak, sizning uyingizga kelayotgan odamlarni qo'yib fermerda turibdi, to'g'rimi? Fermerda turibdi, ko'rib kelyapti. Nega olinmayapti? Bermayman deyapti. Kecha bo'yniga ham tanlagan 38 ta qo'y olganman debdi fermer. Lekin bermayman debdi. Bir kambag'alni shunchalik talash noto'g'ri aka. Assalomu alaykum qadrli erparvar kuzatuvchilari. Bugun biz yana bir dolzarb masala bo'yicha Samarqand viloyati Paxtachi tumani Ziyoddin shaharchasiga yetib keldik. Bu murojaatning asosiy mazmuni cho'ponga fermerning zulmi hisoblanadi. Hozir Vahob akaning o'zlari bilan gaplashamiz. Bafurcha o'zlari gapirib beradilar. Vahob aka, nima bo'ldi? Sizni masalan ishga olib ketibdi. Aka, siz shu rostdan bular aytgan 38 ta qo'yni yeb yuborganmisiz? Aka, uni qaydan yeyman? Yegan nonim yo'q uyimda hozir. 38 ta birovnikida ijara turaman. 38 ta qo'y yesam, 1 milliondan bo'lsa ham 38 million bir joyga bir narsa qilishim kerak-ku. Yegan bola chaqamga non yo'q, hozir uyimda bir qoshiq unim yo'q, moyim yo'q. Bollam qorni och. Uchastkovoy ikkiymaydi u, aniq. Uchastkovoy ularga sotilib bo'lgan. Kuniga gapiraver. Kuniga 100 ming so'mdan dagovor qilib o'tgan yili 3 oktyabr kuni olib, 23 oktyabr kuni olib ketdi. Ya'ni keyin 1 yil davomida qo'yini boqdim. 36 million pul bo'ladi deb boqdim shu pulni. Men uy olaman, 12 yildan beri 12 sotik yer ola olmayman, 12 yildan beri. Hozir ijarada turasiz. Ijarada turaman birovni uyida, kvartira turaman. Hozir yegan nonim ham yo'q, ishga ham chiqa olmayman. Yoqqa chiqsam birovskilar yoqqa. Xullas qo'ydi ayirdik. Mana daftarimni yozib qo'yibman. Daftarda hisob kitob qilmay meni qo'yimni yeyverding deb hammaga gap tarqatib, endi boyoq hisob kitob qilsa tush nima tushni qo'yi, soni. Tush nima tushni de. Hisob kitob qishimdan xotinim mollarigacha qaradi hammasini. Bitta sigir beraman dedi. Boyoq sharoitlang og'ir dedi. Ha dedik. Sharoitimiz 1100 ta qo'ydi. 1100 ta qo'ydi, 1 yil boqdim. Aka, 1100 ta qo'ydi, bir o'zim boqdim. Shuni kim yo'qotmayman deb katta ketalar. Bir o'zingiz 1 yil boqsangiz 2ta 3ta yo'qolama. Kim bo'lsa ham. To'g'rimi? Hech kim ham qo'yu bir joyda qolib ketadi, boshqa bo'ladi. Men ham charchayman, temir emasman. Buni ustidan bu boydan chiqaman, buni ustalaydi, buni ustidan chiqaman, uni ustalaydi. Hamma shunday. Shu ahvolda. Endi hozir egalar militsiyaga berib o'tadi, qamataman deb. Qamatsa qamaram. Iki qamalib ketgan bilan nima bo'ladi? Nima foyda topa? To'g'rimi? Qamalib ketib yerda bolalar qani ko'ra? Kim ko'ra berdi? Kvartira men qamalgan chiqartirib beradi. Nimaga qamamoqchisiz? Qo'ylar qatdi. Qo'ylar boy shu fermerda surugida yuribdi. Egalar ko'rib kelyapti. Qo'ylar joyida, lekin siz qamaymaysiz. Qamay, u bermayman qo'ydi, deyapti-da. Nimaga bermaydi? Xohlagan joyinga murojaat qil, xohlagan joyinga. Haqorat so'zlar bilan inangga kirib ketasan deydi. Onang palon qilay deydi. Urdi yozlarda. Nech tashab keldim, ha, urdi, tashlab ketdim. Ukasi bor Qoraqo'tonda menman deb 25 million oylik oladi bir oyda. Kontrakt oylik degan narsa bor ekan. Ulug'bek to'xtayib, Ulug'bek shu doim yo'ldan qaytaradi. Men to'lab beraman, yordam qilaman. Mana oxirida endi telefonni ham ko'tarmaydi, qaramaydi ham. Sizga 1 yil davomida maosh oldingizmi? Olganmi maosh? 1 yil davomida oylik emas, oylik. Olganmi? Pul olmagan.
Ha dedim men senga pul berdim dedi. Hozir uchastkoga men berganman. Uchastkoga 1 oy bo'lyap arza tashaganimizga mana. Uchastkoy so'ragan, suhbat o'tkazganiga hech kim so'ramaydi. Prokurorga borsam prokuror. Prokuraturaga bordim. Arzani qarovli olib qoldi. Hayli qaytarib javob berib berdi. Qarovli qoladigan zamon marz. Prokuror bo'lmadi qarovli. Qarovli olib qoldi. Hokimiyatga bordim, ko'rib chiqilsin dedi. Hamma arza kelib turib uchastkovoyga tushay ekan, uchastkovoy o'z sotilib bo'lgan aka. Bu yerda somsa edan, orada shashlik edi. Menda pul yo'q, olib bergani. Kim olib beradi? Prezident bu shuncha gapiribdi. Shu narsani menga ham bersin, 2 gektar yer bersin, paxtam bitta ikkita fermerdan ziyod qilaman. Inangga kirib ketasan, endi kirding mana haqorat so'z qilib, aybim kammog'alchilik, maka. Otam mana uyda nogiron yotibdi, o'zini uyi. 5 aka ukamiz. Uchastka noziri sizga nima deb javob beryapti? Uchastka noziri kecha u kun oldima bordi. Xullas birinchigacha so'roq qo'yaman, tuylab berasan dedi. Ha dedim, birinchida qilmasang dedi, jinoiy ish ochaman dedi. Ha dedim, nima qilaman? Qanday tuylab beraman? To'xtang, nimani to'lab berasan? Odamni qo'yin dedi. Odamlarni qo'yini yo'qolgani tasdiqlandimi? Yo'qolgan yo'q, aka, shu suruvda ko'rib kelyapti qo'yini. Tushunyapsizmi? Narki boydi suruvida qo'ylarni ichida ko'rib kelyapti. Lekin u bermayapti. Siz masalan, to'g'ri, men dagovarman ham chiqqan. Marda aytdim, "Ey, qo'yini olmayman." Yo'qa bitta yo'qolsa yetdan men to'layman dedim. Yo'q dedi. Sen to'lamaysan. Bitta ikkita kamiga men javob beraman deb jiyanni 300 ning ishda qo'yini qo'shib berdi. Ana bitta kalta keldi bo'ynimga tushdi u ham. Bitta. Ha. Bitta kalta keldi. Bo'ynima tushdi. Kim to'laydi? Men qay topgan pulim hozir bir amallab xotinim qizim ikkinchi guruh nogironi. Nogironlik pulini to'dalab aka manarda bittagina molcha qildik. Ota Murat, qamati ver, qamoqda o'ldirib beramiz dedi. Kim o'ldirib beradigan? Shu chakanachilarda endi qo'ydi egalari bittasi. Qamati ver, qamoqda o'ldirib beramiz dedi. Bola chaqasi ko'chada qolsin, deyapti. Qamoqda tanishim bor, ta'da koblit moshini bor, puli bor. Ular qamatadan o'ldiraman dedi. O'ldiralmaydi-ku, lekin shunday deb odamni miyasini zaharlayaptida. Nomeri bormi, telefon nomeri bormi shu odamni? Yo'q, yo'q. Kimlarga murojaat qildingiz? O'zbekiston Respublikasi Xalq qabulxonasi, Prezident qabulxonasiga bordim. Telefon nomeri ham bor. Xoliq aka degan odamning telefon nomeri. Bordim. Ular ichki ishlarga bu yerga buyurdi. Bu yerda hech kim uchastka o'yimini ham gaplashdi. Samarqand viloyat hokimiga bordim aka. Erkin Turdiyev. Erkin Turdiyev aka. U ham hal qilib beramiz. Mana shu qog'oz berib ver, tamam. Mana bu prokurorga mana o'zimizni bu prokurorga bordim, kirgizmadi, qarovliga xat tashab keldim mana Paxtachi tuman boyasi prokuroriga. Managa shunga qarovliga tashab keldim, ilojim yo'q, o'zi yo'q yo'qman dedi, qarovliga tashab ketdi-da, ha qarovliga tashab keldim-da, nima qilaman? O'tirmayman-ku kutib. Telefon qarovulga tashab ketdi. Hech kim sizga yordam bermadi. Hech kim yordam bergan yo'q. Shuning uchun aka shu dardim shu. Faqat prezident buva ko'rsa bo'ldi meni. Bitta mol qildik, shuni ham sotib mana shu narsa tushdi. Ash boyla ishi shu. Doim shunday qilar. Doim gap adati. Iloji yo'q aka. Nima qilamiz? Men qamalsam qamalib ketaveraman aka. Lekin mana bolalarim kim bo'lga? Hozir masalan uyimda bir qoshiq un yo'q. Fermerga borib ishlasangiz, ish haqingiz bermaydi. Uni sabr qilsangiz, u qiladi. Bu masalani bo'yicha kimlarga murojaat qildingiz? Opa, nimalar bo'ldi? Murojaat qildik, aka. Hokimiyatga murojaat qildik. Prokuraturaga arza tashab keldik. Toshkentgacha borib keldim, Samarqand hokimiga murojaat qildik. Faqat konvert kelar, hech qanaqa o'zgarish yo'q. Ha qo'ylan ko'rib kelyapti, lekin ololmaydi. Nima shunchalik xodamiki u odam? Nima uchun shuni uchastkavoy hal qilib bersa bo'ladi-ku? Men shunday. Demak, sizning uyingizga kelayotgan odamlarni qo'yi fermerda turibdi, to'g'rimi? Fermerda turibdi, ko'rib kelyapti, lekin ololmayapti. Bermayman deyapti. Kecha bo'yniga ham tan olgan, 38 ta qo'y olganman debdi fermer. Lekin bermayman debdi. 8 ta qo'ydi talantaraj qilib olib kelib uyiga hovlisiga hammaga. U qanday qonunga to'g'rimi 8 ta qo'y bitta qo'yga? Hech qayerda yozilmagan u. Bir kambag'alni shunchalik talash noto'g'ri aka.
Bizlere ma 12 yıldan beri sarsanım çıkıyor. Mene deşte tur yıl yaşayken ben mene şaraitte. Süit yok. Bir ahvalda bir buğaltırdı muhalında baktık. İşanas mı? İki balam bile upe eti mene balacağım yok idi. Bize hemen cöyge müracaat kıldık. Uzbekistan Respublikası halk kabulhanası gibi vardım beçemde kurtarıp. Hakimiyet hemen cöyge müracaat kıldık. Lakin hiç kanaka uzgarış olmadık bizler. Macbur buldum ki şu yerge akbaratge müracaat kılışge. Prezident administrasyonuna müracaat kılışge macbur bulduk. Kurup çıkışlarınızı, yordam bir işlerinizi sorayımız şu meselede. Küçe de kolay. Bize çıkıp gitti ama bunu bir gün işine sen çıkarmıyor. Bir gün kalmasın çıkaramıyor. Ne de böyle çıkıyor? Doğru üstü, böyleydi genelde. Bak yerde kış gelip çıkarmazsın kere. Ben bir uzun iç balon bile yaşasam ayak çıkarmıyor. Çıkarıver hatta ki. Doğrusu geldi. Bir gün işine sen çıkarmıyor. Bu mahallede gaz yok mu? Yok, gaz yok. Utun, ne kebiyeler. Utun, utun bile mi diyeyim? Utun, utun yok ha. Mesela tüke işlete, tüke borlar. Kan insan yerli borlar, kan insan işlete. Şimdi. Bize o Türkiye pul uzumuzdan etip ben şu grup papulusunu ne yazdı? Yani bana bir yıllık bana 36 milyon son pulda o gelmezdik bana. Bir suma. Bir yıllık işleyen şahısı vermeyen. Bir de sihir bilen 6 da koy veriyorduk işte. Kayıta o koydu. Yaramaz koyla o geldi. Hani grup bendisini pulu gebağıp erpap gibi iki halde yedirdim. Üzüge geldi koyla. O parçası sırılga kuştu tramada sotanızı. O ne kadar bu kız? İyi gelsin. Ne düşündüğü var?